Bilan Beef Gamer bugun Plants vs Zombie o'ynaymiz. Ko'pchilik o'ynagan o'yin. Bilsanglar kerak. Mana hozir ismimiz qo'shishimiz kerak. Hozir bolalar. Ismimiz qani? Ha, mana bo'ldi bolalar. Xo'sh, ismimizni V I V O F. Qo'yilmayapti. O'lib ketgur. Hozir. Qiynalib ketdim, yozib yubordim xullas. Xo'sh, mana birinchi day. Nimalar bo'lishiga qiziqqanman. Oy, o, qiyin bo'lib ketadimi deyman a bolalar. Yerimiz ham yo'q bizani hali. Xo'sh. Birinchi o'yin. Kompyuterda ham chiqadi shunaqasini. Easy-yu. O, shunaqa sanlarni yig'adi, gul, quyoshlarni yig'adi. Shu quyoshlardan biz narsa ola olamiz. Mana shu noxat otadi zombiga. Zombi o'ladi, shundan keyin yutish mana. Mana ko'rib turibsizlar, mana oxiri kelganda bayroq bo'ladi, pashshilli bayrog'i. O'shanda yutamiz. Keyin hamma narsalar ochilaveradi, ochilaveradi, shunaqa qilib yutib turamiz. Xullas. Xo'sh bolalar, gibrid ham bor ekan. Hali pushin ham yozib qo'yganman, lekin uni chiqargim kelmaydi mani. Yaxshi o'ynamayman. Modim bor edi. Yangi versiyasida chiqarishdi. O'shani bunday bosib qo'ygandan keyin modim yo'q bo'lib qolibdi. O'shaning uchun qiynalyapman. Lekin yangi versiyasi yangi narsalar. Mana yutdim уже bolalar. Bayroq yo'q ekan. Xo'sh. Yangi narsa berdi. Ikkinchi level. Xo'sh, zombilar ko'proq bo'ladimi deyman a? Mana uchinchi yer ham ochildi hartigu. Xo'sh, sal balandroq qildi, ishlamayapti, to'g'rimi? Ana yaxshi bo'ldi-ya. Men shu o'yinni birinchi marta o'ynavdim-da, bitta qiziqib ko'ruvdim o'zi oldin. Eslaysizlarmi kichkinaligimda yo eslaysizlarmi demayman. O'sha kichkinaligimda anaqa qo'y nimani muncha chiqaradi, bunaqa narsa nima bu deyman yerdim. Hozir endi bu anaqa bo'lib ketgan ey. Nima edi? Bu уже anaqa bo'lib ketgan. Fushin, gibrid hammasi qo'shilib kuchli bo'lib ketgan. Endi qo'ydim, qo'ydim-da, vay. Mayli. Mana gulni Mamitga qo'yamiz, Mamitga qo'yamiz. Brains deydi. Brains emas, brains. Noto'g'ri eshitishinglar mumkin. Mana shu mana bu yerda turganda mana qaranglar. Hozir kura turadi mana. Men matga turganda mana bu yerda chiroyli turardi. Lekin bu yo'l qo'ydirib bermadi. Xo'sh. Ana oldingi videoda shunaqa yana boshidan o'ynagandim uzr. Yana boshidan o'ynayapman. Endi nima desalar endi shunaqa bo'laveradi. O'shan bilan qiziq o'yin. To'g'risi boshidan o'ynash sizlarga yoqmasligi ham mumkin. Ko'pchiliklar o'ynagansizlar, to'g'rimi? Qaranglar bola, like bosmaysizlar, komment yozmaysizlar, yozinglar, xo'pmi? Yozmasanglar bo'lmaydi. Xo'sh. Mana olamiz, mana olamiz. Tugadi mana уже. Nima ochilganiga qiziq. Kartoshka filmi, kartoshka. Xo'sh, bo'shdim. Tezroq bersa yaxshi bo'lardi. Yaqinda kompyuterda ham chiqadi bugun. Chunki уже ertaga maktab. O'shaning uchun ertaga ham chiqadi. Yo'q, bugun chiqaveradi. O, cheri ekan. Yaxshi cheri. Cheri bomba. Ancha narsalarimiz ochildi. Xo'sh, chiqib turamiz bolalar. Amazing Gardenga bitta o'qiylik. Ha, Mana bunga unga ikkinchi nightda ekan ochilar ekan. Ikkinchi levelda. Mayli, bolalar. Не так. Nimaga qotdi endi? Sababi nimaga? Uzr, bolalar. Xayr hammaga. Sizlar bilan VF Gamer. Sog' bo'linglar.